Hozir erkalar uchun zo'r лайфхак ko'rsataman. Ungacha layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Oling. Oling, keyin. Ух ты. Zo'ru. Zo'r chiqdimi? Вообще zo'r. Shokolad olmoqchi edim dedi senga. Endi vijdonim qiynalyapti. Mana bu narsani ko'rgandan keyin shuncha harakat qilgan ekansan. Vijdoningiz qiynalmasin. Pulini bersangiz bo'ladi. Yo'q? Hmm. Xo'p, men u shokoladni 5000 so'mga olardim. Nima shokolad olmoqchi edingiz o'zi? Bruno olmoqchi edim. Hozir 5000 ni beraman. Voy, olib kelishingizni. Yo, senga pulni berdimi? Yo'q. Ha, nima? Shokoladni ham berasiz. Nimaga ekan pulni berdimi? Yo'q, shokolad. O'zing rozi bo'lding. Yo'q, bering. Bo'lgan shokolad Voy, bering. senga pulni berdimi? Yo'q, bering. Shokolad yegim. Voy, pulini berdim senga, sen o'zing rozi bo'lding. Voy, Shirinligim bering. pulni qaytarib ber хотя бы. Men berishim kerak, voy. Voy, tushunmadim.